Salom, sizlar bilan Nozimjon Yo'ldashev. Ushbu video eksperimentimiz ikkinchi qismi va brokerdan bonus olib uni qanday qilib ko'paytirish haqida va havodan pul qilish haqida edi. Bu birinchi eksperimentimiz davomi desak ham bo'ladi, ya'ni yakuni desak ham bo'ladi. Ya'ni o'sha biz pullarni mana ishladik, ko'paytirdik. Hozir polni obzori ko'rsataman, grafiklarga tashlab ko'rsataman. Ana undan keyin pulni sizlar bilan yechib ham ko'ramiz. Demak, biz 30 dollar bonus olgan edik. Hozir ana shu 30 dollar bonusni mana polni obzorini mana istoriyadan ko'rsataman. Xo'p, keling mana ko'rsatsam. Demak, mana boshida bizga mana 30 dollar bonus bergan, e'tibor bering, 30 dollar balansimizga va 10 dollar depozit qilganmiz va jami bo'lib 40 dollar bo'lgan. 40 dollar bilan keyin mana ochib yopilgan stelkalar bir 10 tadan oshib, mana stop loss bilan yopilgani ham bor, take profit bilan va hokazo va itogo da balansim, demak, sof foydamiz 175 dollarni tashkil qildi va balansimiz 215 ga ko'tarilgan. Hozir mana shu stelkalarni keling bu yerdan grafikka tashlab ko'ramiz. Hammasi nimas, mana birinchi stelkalardan boshlaymiz. Xo'p, demak, mana birinchi stelkamiz. Mana birinchi stelkamiz ochilgan payti, mana bu yerda ochilib, mana bu yerda yopilgan ekan. 30 dollardan bir jup stelka foyda bergan. Keyingilarimiz, xo'p, mana bu yerda ochilgan, mana bu yerda yopilgan. Ya'ni orada 2 kun muddat o'tdi, nech kunda bo'ldi bu jarayon desangizlar, mana o'shanda davomi, mana bu yerdan stelka ochilgan, mana bu yerda yopilgan. Ya'ni shu yerda zo'r imkoniyat bo'ldi. Biz 100 dollar take profit urgandan keyin ham 1200 punkt pastga tushdi narx. Ya'ni biz bu yerda yana 240 dollar potensialni ishlab olish imkoniyati bo'lgan, lekin nasib qilmagan ekan. Asosiysi plus minus bo'lmadi. Mana bu yerda ham mana payga kichik pozitsiya ochilgan va vaholanki bu yerda yanada ko'proq ishlash imkoniyatlari bo'lgan. Albatta, hamma imkoniyatdan foydalanilmagan. Lekin shunday bo'lsa-da natija yomon emas. Pluslardan tashqari bitta, ikkita minusim, uchta minusimiz bor ekan. Qolganlari hammasi plusda va itogoda natijamiz shunday. Endi keling, biz brokerga kiramiz va brokerdan ana shu ishlagan pulimizni yechib olamiz. Ya'ni bu ham qilgan o'sha havodan pul qilishimizga isbot bo'ladi. Mana ko'rdingiz, yonimizdan hech qanaqa biz pul kiritganimiz yo'q. To'g'ri, kiritdik 10 dollar, lekin u 10 dollarni sirasi yechib olish imkoniyati bor edi. Va biz xohlasak o'shani sirasi yechib olishimiz mumkin edi. Men pul ko'payib turaversin, mayli 30 emas 40 bo'lib tursin deb turib tegmadim shuni hisobiga. U pul hisobda turdi, yechganimiz yo'q. Xo'p, mana ko'ramiz. Demak, kabinetimizda mana turibdi 215. Xo'p, bu yerdan qanchasini beradi bizga? Hozir 30 ni olib qoladi, qolganini beradi bizga. Ya'ni biz 175 bo'lsa, biz 185 ni yechib olishimiz mumkin. Xo'p, endi mana sredstva bo'limiga kirib, mana senga sredstva qilaman va pul yechishga zayovka beramiz. Demak, nimadan to'ldirgandik? Xo'p, Visa kartadan. Demak, Visa kartga yechamiz. Visa kartni belgiladim, perayti qilaman. Ya'ni bu birinchi yechimiz. Hozir nimaga savdoni yana davom ettirmadingiz deb so'rashlaringiz mumkin. Bunga sabab qani sinab ko'raylikchi, yechib ko'raylikchi degan maqsadda. Ya'ni qani ishlagan pulimizni yechib ko'raylikchi, qani yecharmikan yoki hisobimizga qancha tushar ekan. Avval buni qo'limizga ushlab ko'raylik yoki ishlatib ko'raylik. Undan keyin yana xohlasak tashlab ishlatishimiz mumkin. Demak, nomer kartamiz mana chiqib turibdi o'zi. Agar yangi qo'shiladigan bo'lsa, yangini belgilash kerak. Lekin yangini belgilash shart emas, chunki tushirganga yechgan ma'qul. Bu yerga parol yozar ekanmiz, ya'ni hisob raqamimizni paroli. Endi yechmoqchi bo'lgan summa. Endi mana bu yerda mana "Vy mozhete snyat" deyapti. 10 dollardan eng kami 185 dollari 6 sentgacha yechish mumkin ekan. Yozamiz 185 dollar mana. Hop, mana bu yerda rasmiyat komissiyani bosaman. Hop, komissiya 6 dollar olar ekan. Hop, salgina ko'proq olar ekan. Pashti 100 dollarga 3%dan to'g'ri kelyapti. Hop, 6 dollar oladigan bo'lsa, bizi hisobimizga 179 dollar tushar ekan. Yomon emas. 179 dollar tushar ekan. Bu yerda biz yana ozroq savdo qilib, komissiyani chiqarib yetsak ham bo'lar, lekin nima qilish kerak emas. Komissiya instruksiyasini bosib ko'raman, qani. Bunda qo'shimcha ma'lumotlar chiqsa kerak. Hop, mana yozib qo'ygan bankovskiy perevod. Demak, kashaloklarga pul yechilsa, bir kungacha yechamiz debdi. 10 dollardan 50 ming, 25 ming dollargacha debdi. Kashalok turiga qarab va bu yerda komissiyalarni yozib qo'ygan. Hop, bank kartasiga mana yozib qo'yibdi 2.6%. Demak, 2.5%dan ko'proq ekan va undan tashqari
1 euro yoki 1 dollar 30 sent plus yana qo'shimcha olamiz deyapti. Shuni hisobiga bizda 6 dollar bo'lib ketdi. Momentalni 10 kungacha. Ya'ni kutib turish bank zadeshkasiga qarab 10 kungacha kutishga to'g'ri kelishi mumkin ekan. Ko'p ham bunaqa qilmas degan umiddaman. Demak, senior stress va tugmasini bosaman mana. Xudo xohlasa, ani ko'ramiz qanchada tushadi. Iloji bo'lsa Telegram guruhpada nimani ham aytib qo'yaman. Qanchada tushganini. Xo'p, bu yerda bizga aytayaptiki, pochtangizga nima keldi dedi, xabar keldi. Tasdiqlash kodini kiriting deyapti. Bu kod bir marta keladi, одноразовый kod. Buni demak, mana bu yerga kiritar ekanmiz. Ya'ni pochtani tasdiqlasak, pochtaga kelgan kodni. Mana zayovkamiz qabul qilindi. Mana senior stress va. Xo'p, mana bizni nimamiz qabul qilindi? Mana status va obработка deyapti. Mana bu yerni ko'ramiz. Mana bu yerimizda hali balans turibdi. Xudo xohlasa, mana shuni yechib olsa, bizni hisobimizga 179 dollar naqd to'lab beradi. Mana qarang, 179 dollar qancha bo'ladi? Hozir hisoblayman aniqini. Bizning pulga 190 mingdan salgina oshiq bo'lar ekan. 190 ming deyman, 1 million 900 ming. Ha, 1 million 900, ya'ni oshiqchasi ham bor. Bu salkam 2 million degan. Bu degani o'rtacha bitta o'rtacha ishda ishlaydigan odammi? Bir oylik oyligi degani. Yo'q bo'lmasam, bitta 50 ming, 60 mingdan kunlik madakor ishiga chiqib ishlaydigan bitta bolaning ishi degani. Misol men bilaman, bir tanishim, bir qo'shnim bor, bitta dori firmada ishlaydi. 1 million 700, 1 million 800, 2 millionga yetmagan oylik oladi IT bo'yicha. Shu haftada 6 kun 12 soatdan ishlaydi-da, misol uchun. Yoki yana bir men bilaman, mahalladagi bolalarni 50 ming, 60 ming, 70 mingdan kunlik ishga chiqadi. Unda ham har kuni ish bo'ladi, bo'lmaydi, shunaqa. Demak, ko'ryapsiz, biz bu yerda bir kishini o'rtacha bir oyda topadigan pulini biz mana shu nima orqali, Forex orqali, birja orqali yonimizdan 1 so'm pul kiritmasdan ishlayapmiz. Ha, aytganday 10 dollar o'zimizning pulimiz edi, uni chiqarib tashlayman. 179 bo'lsa minus 10. 169 ni ko'paytirganimizda ham 1 million 800 ming ravna, 100 ming ayirib tashlasak, ravna 1 million 800 ming o'sha o'rtacha bitta odamning oyligi yoki yarim stavkami, bir stavkami ishlaydigan, bitta davlat ishida ishlaydigan odammi oyligiday deganida bu. Hozir men например yetishini sinash uchun ham nima qilyapman mana? Withdraw minus 185 mana bu yerda o'zi ko'rsatdi. Hop, hozir men targ'ovliga o'taman mana. Targ'ovlida minus 30 qoldi xolos mana. Ya'ni 30 bu brokerni bergan 30 dollar balansi, ya'ni bonus. Buni xohlasak yana ishlab ko'paytirishimiz mumkin. Yoki o'sha bilan ham davom ettirishimiz mumkin edi. Hozir kabinetni yana yangilab ko'raman. Qani, zayovkamizni qabul qilgan bo'lsa, o'zi mana pulchi ketibdi. Ya'ni bu 10 kungacha degani bilan ko'p ham kuttirmaydi. Hozir nimalar tez ishlaydi. Mana 30 turibdi. Mana ko'ryapsiz, sirozi pulni yechib qo'yibdi. Xudo xohlasa kartamizga 1 soatdan yarim soatda tushadi. Bu bilan nima demoqchiman? Forex biznesida, birjada yoki treyderlik kasbi orqali mana shunday havodan ham pul qilish imkoniyatlari bor. Bu unchalik qiyin emas, faqat siz uchun bilim izlanish kerak bo'ladi xolos. Mana ko'ryapsiz, hech qanaqa yonimizdan pul kiritmasdan brokerdan 30 dollar bonus olib, mana buni yana batafsil mana ko'rsatib berdim. YouTube kanalimizda eksperimentning birinchi qismi bor, uni ham ko'rib olishingiz mumkin. Bu ikkinchi qismi YouTube. Mana sof foydani ko'rsatib berdim. Mana 175 dollar sof foyda bo'lgan. Albatta bu kichkina summa emas, albatta normalni o'ziga yarasha summa. Bu eng qizig'i, endi men to'g'ri sen zo'r bilasan-da, tajribang bor deyishingiz mumkin. To'g'ri, bunga men uchun ko'p vaqt ketgan yo'q, 2 kun ketdi. Sizga boringanda 1 oy ketgan taqdirda ham mana siz 31 dan 35, 40, 45 qilib asta-asta ko'paytirganingizda hamda yomon natija emas-da bu. Teng bo'ldi, yonimizdan 1 so'm sarflamasdan havodan pul qilyapmiz. Mana men buni isbotlab dalil bilan aniq berdim. Menimcha bu sizlarga tushunarli bir informatsionniy video bo'ldi. Hech qanaqa bu yerda firib yoki boshqa narsa yo'q. Hammasi realniy hisobda, mana ko'rdingiz, yechgan narsalarimiz ham. Sizlar bilan Nozimjo yo'ldosh bo'ldi. Siz ham mana shunday imkoniyatga egasiz. Siz ham o'zingizni sinab, mana shuni yaxshi natijalarga erishishingiz mumkin. Buning uchun sizdan talab qilinadigani ozgina o'rganish, ozgina izlanish kerak xolos. Qayerdan qanday o'rganaman deb ikkilanayotganlarga Forexga doir bizning video kurslarimiz bor. Tavsiya qilaman. Narxi ham qimmat emas. Atiga 105 dollar, 105 dollarga siz mendek mana misol
Men shu bilganlarimni o'rgatganman. Demak, siz ham ja bo'lsangiz, meni darajamda bo'larsiz, eng kamida. Yo'q bo'lmasam, bundan ham zo'r bo'lib ketarsiz. Siz misol buni 200 emas, 300, 400, 500 qilib tashlarsiz. Misol, summa oshgandan keyin uni ko'paytirish oson. Hozir 200, 300, 400 qilish oson. Faqat mana shu birinchi mablag' 30 ni asta-asta 100 ga chiqarib olish o'ylash kerak. Keyin ko'paytirib bemalol yechib olishingiz ham mumkin. Hozir mana shu yechib olgan foydamizni xohlasak boshqa o'zimiz yaxshi brokerga tashlab, unda ishni ham davom ettirishimiz mumkin. Xohlasak mana 30 bilan yana eksperimentni davom ettirib ishlab ketishimiz mumkin. Xudo xohlasa agar mana 30 ni ishlatib ko'paytirishga yana vaqt bo'lsa, men bunga doiram yana eksperiment qilaman va yaxshi natija bo'lsa yana sizlarga taqdim etib o'taman. E'tibor uchun rahmat. Sizlar bilan Nozimjon Yo'ldashev. Doim kanalimizni kuzatib boring. Bunday qiziq eksperimentlarimiz juda ham ko'p bo'ladi. Va siz ham trader bo'lmoqchi bo'lsangiz, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Va yana eslatib o'taman, ishlashga qiynalayotganlar uchun bizda signal programma bor. Bu sizni ishlashingizga yordam beradi. Bu borada ham bizga murojaat qilishingiz mumkin.